umumiy olinganda 3 xil format reja qo'yish o'zi aytiladi. Aytiladiki, yo o'suvchi reja qo'yish mumkin. Ko'pchilik oydan oyga o'suvchi reja qo'yadi bir xil birinchi format yoki o'tgan yilga o'sha oyga nisbatan o'suvchi reja qo'yadi. Masalan, o'tgan aynan o'tgan yilga nisbatan o'suvchi qo'ysa, o'sha imenda bular aytganidek, o'sha nima innovatsiya olgan sezon degan mavsumiga aynan innovatsiya olgan holat bo'ladi. O'tgan 21 yilda o'sha mart oyida qancha qiluvdik, bu yil mart oyida o'shanga nisbatan bir 30% ko'proq qilamiz degan plan, reja plani ko'proq mana shu ishlatiladi. Uchinchidan eng katta shu boy aytgandek, aksiyadorlarni xohishidan kelib chiqib reja qo'yiladi deyiladi. Ya'ni ta'sischilarni boy birinchi biz nimani xohlaymiz, bu yil qancha bo'lsamiz deb, keyin hamma narsani shunga moslashtiradi deb 3 xil reja qo'yish formatini ko'p kompaniyalar yo'lga qo'yadi. Endi sotuv tizimini yo'lga qo'yish deganda, haqiqatan sotuvsiz boyiga hamma jarayonlar bo'lgan bilan sotuv bo'lmasa, uni foydasi yo'q. Xulosaga kelamiz. Sotuv bo'limi sotuvchidan boshlanadimi, sotuv menejerdan boshlanadimi degan ko'pchilikda anu bor. Sotuv menejeri bu administrativ xodim, sotuvchi bu bevosita pul keltiradigan xodim. Umumiy biznes qoidasiga asosan 1:10 degan talab bor. Ya'ni bitta administrativ xodimingizga 10 ta sotuvchi xodim to'g'ri kelish kerak ekan. Mana bu biznes asosiy qoidasi, kriteriyasi. Ko'pchilik mana bizdagi kichkina tadbirkorlarda va kattalashishga to'siqlardan biri mana shu qoidaga buzilish keladi. Ya'ni administrativ xodimlar ko'payib ketib qoladi. Xo'jayinlar sotuv menejeri, menejeri, kommersiya direktori qilamiz, lekin realni bizda sotuvda ishlaydigan, pul keltiradigan xodimlar soni kamroq bo'ladi. Shuning uchun agar sotuv tizimini mana shu qoidaga munosib agar tashkil etilsa, ya'ni 10 ta sotuvchi oldingizmi, 10 ta sotuvchiga endi bitta rahbar oling. Ya'ni 10 ta yana bitta sotuvchi bo'lib, ikkinchi yana rahbar olish tizimida shakllantirsa, ya'ni piramidasini mana shu formatda olib ketsa, menimcha, chunki 10 ta pul keltiruvchi bor, bitta pulli yuvchi bo'ladi. Chunki buxgalterimiz, moliyachimiz, kommersiya direktorimiz, ular pulni bevosita pul keltiruvchi emasda kompaniyaga. Shuning uchun asosan pul keltiruvchilarni oldin tashkil etib, keyin uni ketidan o'shalarni ichidan rahbarlar olsak, menimcha sotuv tizimi to'g'ri tashkillashtirishga qaratilgan bo'ladi.